2006 yıldan beri Moskva şahrida ishlayman. Ko'pincha ayollarni aldashadi. Yangi kelgan kishi ish qayerini bilmaydi, to'g'risi pul ham bo'lmaydi. Masalan, ish topib ber, birovga ish topib ber degan mahalda erkaklar buni noto'g'ri tushunib, qanaqa desam, shu jazman bo'lishiga anov qiladi-da. Xuddi bu yerda ham shu masala, masalan, ayol bu yerda ham ayol emas, buyum. Keyin halol yo'l bilan ishlayotganlar ham и yomon yo'lda ishlayotgan ayollar ham bir xil ko'riladi-da O'zbekistonda. Borsangiz endi yorug' yuz bilan borsangiz ham shu yomon ish qilib kelyapti, hech kim ishonmaydi. Masalan, shuni ochiqroq yaratib berishga yo ko'rsatib berishga yo anavi nima deydi yana maqolalar chiqarishini istashardi-da masalan ayollar. 2 million migrantning 30% taxminan 400 mingdan ortiq o'zbekistonlik mehnat muhojirlari bor. Muhojiralar ularni muammolari bir-biri bilan shunaqa chambarchas bog'liq bo'lib ketgan eng kattasi ularni hozir Zulfiya aytganidek aldanib qolish, ularni ekspluatatsiya qilinishi, ishlatib pul berilmasligi, undan ham eng katta muammo ayollarni jinsiy zo'ravonlikka uchrashi. Bu ko'p yoritilmaydi, juda ham kamdan kam. Sababi muhojir ayollar o'zini qobig'iga o'ralib olgan, ular o'sha dardini, fikrini, o'sha yoki boshidan o'tganini, birov ularni zo'rlaganini ochiq ayta olmaydi. Jurnalistlarga ham, yuristlarga ham ular ochila olmaydi dardi ichida. Shu bois bu tema, bu mavzu anchagina yopiq hisoblanadi, yoritilmaydi deyarli kamdan kam.